So'nggi yillarda mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish, xususan, ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalarning jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash borasida zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mazkur yo'nalishdagi islohotlarning izchilligi va tizimliligini ta'minlashda prezidentimizning ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internatlarida ta'lim berish sifatini oshirish hamda ular faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Respublikamiz hududlarida joylashgan Ichki ishlar vazirligiga qarashli 17 ta nurli maskanlarning moddiy texnik bazasi yaxshilanib, o'qituvchi va o'quvchilar uchun keng sharoitlar yaratilyapti. Respublikamizdagi barcha ko'zi ojiz va ko'rish nuqsoni bo'lgan bolalarimizni maxsus maktab internatlarini faoliyatini jonlantirish, undagi ish samaradorligini oshirish maqsadida Ichki ishlar vazirligi otalik sifatida biriktirib berildi. Mana shu o'tgan 1 yil davomida ushbu vazirlik bilan hamkorlikda amalga oshirilgan ishlar natijasiga qaraydigan bo'lsak, bugungi kunda avvalambor maktablarimizda, o'sha maxsus maktab internatlarimizda ta'lim sifati bilan bir qatorda ularni moddiy texnik ta'minoti ancha yaxshilandi. Andijon viloyatining Asaka tumanida joylashgan Nurli maskanda kuni kecha Nurli maskan orzulari mavzusida 6-chi respublika forumi o'tkazildi. Nurli maskan maktablari bilan ishlash bo'yicha hududiy ichki ishlar boshqarmalarining maktablarga biriktirgan xodimlari kelishdi. Nurli maskan maktabida amalga oshirilayotgan ishlar, u yerdagi sinf xonalari, yotoqxona, oshxona, sport zallari faoliyati bilan tanishdi. Shuningdek, maktab internatlari joylashgan hududlarda ularning xavfsizligini ta'minlash, shuningdek, yo'llarda harakatlanish bo'yicha sodir etilish mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida innovatsion yo'l belgilari, ya'ni ovozli svetoforlar o'rnatildi. Bu ham shu Nurli maskan tarbiyalanuvchilari uchun yaratilgan sharoitlardan biri. Tantanali ochilish marosimida so'z olganlar barcha qilinayotgan ishlardan maqsad Nurli maskan tarbiyalanuvchilarida ona vatanimizga muhabbat, yurtimizga sadoqat tuyg'usini yanada mustahkamlab, iste'dod va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarish ekanligini ta'kidlashdi. Shundan so'ng ishtirokchilar tashkil etilgan ko'rgazma hamda ta'lim maskanida o'g'il-qizlar uchun yaratilgan sharoit va imkoniyatlar bilan tanishib chiqishdi. Forum jarayonida yana shu narsani guvohi bo'ldikki, ayniqsa o'sha tayyorlangan ko'rgazmalarda faqatgina shu o'quvchilarimiz o'z qo'llari bilan yasagan narsalarini, o'sha jihozlarni ko'rib, bir narsaga xursand bo'lib ketdik. Bu o'quvchilarimiz ham jamiyatda o'z o'rniga ega ekanligini his qilishni boshlaganligini, yoki mana kelajakda albatta o'zining orzusi shu vatanga hissa qo'shish ekanligini shu yaratgan narsalarda ham ko'rishimiz mumkin. Qo'l mehnati bilan yaratgan chiroyli chizgan rasmlarini ko'rdik, o'sha Braille'da chizilgan bo'lsa ham, ammo o'sha narsani aynan ifoda etib berishlari buni odamni lol qoldirdi. Nurli maskan maktablariga o'rnatilgan videokuzatuv kameralari ham tegishli hududiy ichki ishlar organlariga bog'langanligi bilan bir qatorda Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti situatsion markaziga ham integratsiya qilingan. Bu orqali biz maktab internatlarida o'quvchilarning dars mashg'ulotlarida qatnashayotgan, qatnashmayotganligi, maktab internatlarida faoliyat olib boradigan pedagogik xodimlarning o'z vaqtida kelib ketishi, darslarni o'z vaqtida o'tish o'tmasligi holatini ham kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xuddi shuningdek, Ichki ishlar vazirligi tomonidan Nurli maskan maktablari kirish eshiklariga o'rnatilgan sukut xavfsizligini ta'minlovchi moslamasi maktab internatiga kirib chiqayotgan har bir shaxs to'g'risida ma'lumot olish imkonini beradi. Bu o'z navbatida maktab internat hududiga begona shaxslarning kirishi, maktab internat tarbiyalanuvchilariga nisbatan sodir etilishi mumkin bo'lgan har qanday g'ayri-huquqiy xatti-harakatlar sodir etilishini oldini oladi. Bugungi kunda tegishli vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda Nurli maskan maktab internatlarining sport inventarlariga bo'lgan ehtiyojlari o'rganilib, imkon darajasida ta'minlash choralari ko'rilyapti. Shu bilan birgalikda Paralimpiya qo'mitasining chora-tadbirlar rejasiga asosan har bir Nurli maskan maktab internatlarida golbol va 5x5 mini futbol musobaqalari o'tkazildi. Buxoro viloyatida Paralimpiya sport turlari bo'yicha sport musobaqalari, ya'ni yengil estafeta va shashka shaxmat turlari bo'yicha respublika bosqichi o'tkazildi. Bunda Nurli maskan maktab o'quvchilari faxrli o'rinlarni egalladi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan maktab tarbiyalanuvchilari uchun yo'l harakati qoidalarini o'rgatish uchun maxsus maydoncha qurib berildi. Hududga ovoz chiqaruvchi moslamali svetoforlar va ularning oldida tegishli yo'l belgilari o'rnatilib, yo'l chiziqlari yangilandi. Mana masalan Braille printerlari. Bu bizning orzuyimiz edi. Ikkinchisi svetofor maydonchasi. Biz korreksion darslarda o'quvchilarni tashqariga ham chiqardik, ko'chalarga ham chiqardik. Bizda mo'ljal olish darsi bor. Bu Nurli maskan tarbiyalanuvchilariga yana bir qadam yaqinlashish hayot bilan. Zamonaviy hayotdan yaqinlashsa desak bo'laveradi. Xavfsizlik ta'minlaydi. Bundan tashqari hali zamon bilan hanafas emas, elektron kutubxonalar,
kelib kelishi, ekskursiyalar tashkil qilishda yo'chiroq bo'ldi. Aynan ko'rishda imkoniyati cheklangan bolalarimizda yoki mana shaxslarimizda shu yo'llarda harakat qilishlarida muammolar paydo bo'lardi. Ayniqsa ularni kimdir yetaklab yurishi kerak bo'lardi. Lekin mana bugun o'sha muassasalarning barcha muassasani qoshida yo'l harakati maydonchalari tashkil etildi va bu haqiqiy o'sha yo'lda yurish holatini o'rganish, uni ko'nikmasini shakllantirish va o'zlarini shu yo'lda erkin harakat qilishlarini o'rgatishdan iborat bo'lgan maqsadni ko'zlagan edi. Va bu maydonchalar dastlabki o'sha yo'llarda harakatlanishni ko'nikmasini bolalarimizni shakllantiradi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, barcha nurli maskan maktablariga kichik bosmaxona uchun relief nuqtali Braille printer, monoblok, qog'oz kesuvchi va laminator jamlamalari Shvetsiya davlatidan keltirilib, foydalanishga topshirildi. Aynan muassasalarda yaratilgan sharoitlarni samarasi o'laroq natijasi sifatida ko'rishimiz mumkinki, bugungi kunda mana shu muassasalarda ta'lim olayotgan ko'rishda nuqsoni bo'lgan o'quvchilarimiz ham jahon olimpiadalarida munosib qatnashib kelmoqdalar. Fan olimpiadalari bo'ladimi yoki bo'lmasam paralimpiya sport turlari bo'ladimi, bu jarayonlarda ham o'zini ko'rsatib, o'zini o'rni borligini isbotlab kelmoqda. Undan tashqari mana shu muassasada aynan o'quvchilarimizga ham qulaylik yaratish maqsadida barcha muassasalarda shu nurli maskan muassasalarida zamonaviy Braille chop etadigan mini printerlar olib berildi va aynan shu mini bosmaxonalar orqali o'quvchilarimiz o'zlariga kerakli ma'lumotlarni o'quvchilar uchun foydalanishlarida shu mini bosmaxonalardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Bundan tashqari Ichki ishlar vazirligi tomonidan hozirgi kunda maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi bilan birgalikda ularning kutubxonalarini zarur adabiyotlar bilan ta'minlash borasida bir qator ishlar amalga oshirildi. Bu bo'yicha maxsus chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan. Shunga asosan 39 nomdagi 42 mingdan ziyod adabiyotlar bilan barcha nurli maskan maktablari ta'minlandi. Andijon viloyati Asaka tumanidagi nurli maskan maktabida o'quvchilarni kasbga o'rgatish uchun maxsus o'quv ishlab chiqarish korxonasi, ya'ni poyabzal ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan maxsus o'quv ishlab chiqarish korxonasi tashkil etildi. Ichki ishlar vazirligi tashabbusi bilan Andijon viloyati hokimligi tomonidan pul mablag'lari ajratilishiga erishilib, 198 metr kvadrat maydonga ega bo'lgan, bo'sh turgan ta'mir talab binoda qurilish ta'mirlash va jihozlar ishlari olib borilib, maxsus o'quv ishlab chiqarish korxonasi tashkil etildi. Maxsus o'quv ishlab chiqarish korxonasiga 2 dona bichish dastgohlari, 12 dona poyabzal tikish dastgohlari o'rnatilib, korxonaga maxsus amaliy tajriba va ko'nikmaga ega bo'lgan mutaxassis, texnolog jalb etildi. Poyabzal, ya'ni oyoq kiyim ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Katta bir loyihaga qo'l urildi va bu loyiha o'z ishini ko'rsatdi. O'z natijasiga erishdik. Bu deganim, o'quvchilarimiz o'z qo'llarimdan poyabzal tikish ustaxonasi qildik. Mana shu yerda ichki ishlar xodimlari birgalikda ularga olinadigan asbob-uskuna bormi, mana shu yerda keladigan mashinkalari bormi, ishlab chiqarish har bittasini viloyatlardan, respublikalardan o'rganib, chet davlatlardan o'rganib, xavfsizligi hisobga olindi shu bolalar. Ustaxonamizda qo'yilgan dastgohlar orqali o'quvchilarimiz tufli va poyabzallar tikib chiqarishni boshladi. Bugungi kunga qadar jami 300 juft poyabzal ishlab chiqarilishiga erishilib, kelgusida ushbu turdagi o'quv ishlab chiqarish korxonalari barcha nurli maskan maktablarida bosqichma-bosqich tashkil etishi rejalashtirilgan. Bu korxona o'g'il bola va qiz bolalar uchun alohida maxsus texnikalar bilan ta'minlangan bo'lib, ular hozirgi kunda bolalar uchun ixtisoslashtirilgan poyabzal mahsulotlari, ya'ni oyoq kiyimlar ishlab chiqarish bo'yicha maxsus bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishdi. Kelajakda maktab internatini bitirgandan so'ng ham ularni kelgusida ish bilan ta'minlash, moddiy daromad orttirish manbayiga ega bo'lish masalasi ko'rib chiqildi. Maktabda o'quvchilarimizni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, hayotda o'z o'rnlarini topishlari uchun, ijtimoiy hayotga moslashishlari uchun mana dehqonchilik, ya'ni o'sha issiqxonalar tashkil etilganligini guvohi bo'lib turibmiz. Bu ham bu maktabdagi mavjud imkoniyatdan faqatgina shu inson qadri uchun bolalarimizning kelajakdagi o'rinlarini egallashlari, topishlari uchun yaratilgan sharoit deb baholashimiz mumkin. Hozir nurli maskan maktabi o'quvchilari uchun maxsus, ya'ni ko'zi ojiz va zaif ko'ruvchi bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maxsus kompyuter jamlamalari bilan ta'minlanyapti. Bu o'z navbatida bolalarni IT, ya'ni informatika sohasi bilan shug'ullanish imkoniyatini beradi, raqamlashtirish, zamonaviy texnologiyalarga moslashish imkoniyatini beradi. Bu yurtimizda aynan mana shu nogironligi bo'lgan shaxslarga qaratilayotgan e'tibor, ularga yaratilayotgan imkoniyatlar faqatgina bir narsani isboti deb bilamanki, bu avvalambor inson qadrini qanchalik ulug'ligini, bu mamlakatimizda har bir inson teng huquq va imkoniyat bilan bir qatorda barcha uchun barcha sharoitlardan foydalanishga haqli ekanligini yaqqol namunasi deyish mumkin. Tegishli vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda maxsus madaniy ma'rifiy tadbirlar rejasi ishlab chiqildi. Mazkur rejaga asosan taqsimot bo'ldi. Bir oyda 2 marta, ya'ni 2 haftada 1 marta
oliy toifali huquqshunoslar, paralimpiya g'oliblari, so'z ustalari, shoir, badiiy adabiyotchilar bilan uchrashuvlar maktab hududlarida tashkil etildi. Oyning 2-yarmida maktab internati o'quvchilarini oliy ta'limga kirishga, o'qishga bo'lgan qiziqishlarini oshirish uchun o'zlarining ichki imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda oliy ta'lim muassasalariga sayohatlar uyushtirildi. Muassasalarni aynan Ichki ishlar vazirligi biriktirilishi, ikkita vazirlikni birgalikda shu muammolarni birgalikda hal etishi natijasida bu soha rivojlanadi, o'quvchilarimiz kasb hunar egallashga erishadi va shu bilan bir qatorda aynan shu yo'nalishni yana rivojlantirish, xalqaro tajribani ommalashtirish yuzasidan ilmiy ishlar qilish imkoniyati vujudga keladi. Bitiruvchilarimiz oliy ta'limga kirishi bor yoki kirmasdan men o'zim nima bilan hayot kechiraman degan maqsadga biz javob topdik shu yerda. U o'sha kasb orqali poyabzal tikish bilan yoki bizni tashkil qilgan korxonada ishlash orqali oilasini bemalol tebratishi mumkin. O'qish bilan birgalikda, ta'lim tarbiya bilan olishi birgalikda o'zlarini xohishiga qarab, intilishiga qarab mana shu ustaxonada ishlashib o'ziga alohida kasb-hunarga ega bo'lishyapti. Bu hayot uchun juda chiroyli, kerakli narsa deb bilaman. Ustaxonamizni ishlab chiqarishdan oldin biz alohida o'quv rejalar ishlab chiqdik. Ana shu rejalar orqali texnika xavfsizligi, poyabzal tikish yo'nalishlar bo'yicha o'qitdik. Respublika Ichki ishlar vazirligining tashabbusi bilan joylarda, viloyatlarda forumlar o'tkazildi. Masalan, shu 6-chi forum biz Andijon tumani, Asaka tumani nulli maskanda o'tkazildi. Bu forumda maqsad respublikamizdagi barcha nulli maskan maktab internatlari boshqaruv xodimlari kelib bir-birimiz bilan tajriba almashdik. Tajriba almashish darajasida birinchi bo'lib Andijon viloyatida ishlagan kasb-hunar ustaxonamiz ularga ibrat bo'ldi. Viloyatlardan kelgan barcha mutaxassislar bizni ishlab chiqarish korxonasidan tanishib, kelgusida o'zlaridan ham shunday kasb-hunar ustaxonalar ochishga maqsadlar qilishdi. Bundan tashqari forum orqali biz o'quv tarbiya jarayonini ham o'rtoqlashib oldik. Insoniyatning eng mehrga, muhabbatga munosib, g'amxo'rlikka, parvarishga loyiq vakillari. Yaratilayotgan qulay sharoitlardan maqsad o'g'il-qizlarni jamiyatning faol a'zolari bo'lib ulg'ayishlariga zamin yaratish.